O'zbekiston Super Ligasining 13 turidan o'rin egallagan Bunyodkor va Nasaf uchrashuvi kutilgandan da yorqinroq o'tdi. Biz o'yinni tahlil qilishga qaror qildik. Xo'sh, bu bahsda qaysi murabbiy mahoratini ko'rsatdi? Kim qahramonga aylandi? Shu va shunga o'xshash savollarga javob berish ko'rinib ko'ramiz. Qani, ketdik. E'tiborlisi shundaki, Ro'ziqul Berdiyev bahsning ilk daqiqalaridanoq 3 ta markaziy himoyachi bilan harakat qilishni boshladi. Nasaf maydon markaziga joylashtirgan holda hujumni aynan ular orqali boshlashga qaror qildi va buni yaxshi uddaladi. Bunyodkor Nasafning kuchini to'g'ri baholadi. Darhaqiqat, Viktor Karpenko o'zining qanot vingerlari Narx va Ismonaliyevni aynan Nasafning asosiy kuchi sanalgan Saitov va Muhiddinovlarga qarshi personal o'ynashini ko'rsatma berdi. Va bu o'yinning ilk daqiqalarida naq berdi. Nasaf o'zining asosiy kuchi sanalgan qanotlar orqali birorta hujum tashkil eta olgani yo'q. Raqibdan kombinatsion futbol borasida ustun ekanligi o'yindan oldin ma'lum edi. Shu bois Viktor Karpenko ajdarlarni maydon markazidagini kutib olishga qaror qildi. Erta pressingdan voz kechdi. Shu tariqa jamoaning maydon markazini, ya'ni Nasafning markaziy nuqtasini ishsiz qoldirdi. E'tibor bergan bo'lsangiz, bahsning 30-daqiqasiga qadar ajdarlarning maydon markaziga javob beruvchi futbolchilari o'yindan tushib qoldi. Bahsning 11-daqiqasida Bunyodkor Viktor Karpenkoning ko'rsatmasini 100% bajardi. Bu epizodda qaldirg'ochlar 3-4 pas yordamida raqib pressing blogini yorib o'tib, xavfli vaziyat yarata oldi. Bunyodkor raqibning kuchiga to'g'ri baho berganini tan olish lozim. Qaldirg'ochlar imkon qadar bir-biriga yaqin o'ynagan holda zich joylashib oldi maydonga va ko'rib turganingizdek, Nasafni bir nechta hujumlarini kuchli pressing evaziga yo'qqa chiqardi va o'zlari ham vaqti-vaqti bilan qarshi hujumga o'tishga harakat qilishdi. To'p nazorati Nasafga to'liqligicha o'tgach, maydon markazidagi himoya uchligi ancha oldinga chiqdi va imkon qadar birinchi pasni uzatishga harakat qildi. Lekin Bunyodkor 5 ta himoyachi bilan shu qadar tartibli joylashdiki, ushbu himoya chizig'idan birorta zaif joy topa olmadi ajdarlar. Natijada hujumlarning aksariyati besamar yo'llangan zarbalar bilan yakun topdi. O'yinning 23 daqiqasida hisob ochildi. Bunyodkor yaratilgan minimum imkoniyatdan maksimum naf chiqara oldi. Shu vaziyatda bir chiziqda harakat qilishi shart bo'lgan uchlik bir vaqtda kerakli joyda paydo bo'lgani yo'q. Umar Eshmurodov avvaliga pozitsiyani boy bergan bo'lsa, so'ng tezligi, pastligi sababli o'z zonasiga yetib kela olmadi. Oqibatda Bunyodkor hisobni ochdi. Ibrohim Tamiyev 1-0. Gol o'tkazib yuborgach Nasaf katta kuch bilan oldinga tashlandi. Bunyodkor esa yanada chuqurroq himoyaga o'tdi. Ismonali va Narx to'liqligicha qanot himoyachilariga aylanishdi. Nasaf qanotlar berkitilgani bois maydon markazidan yorib o'tishga harakat qildi, ammo yakuniy zarbani beradigan futbolchi topilgan yo'q. Daqiqa kelib, yuqori konsentratsiya sababli Bunyodkor Nasafdan bir qadam oldinda borishni boshladi.
o'yinning ilk 3dan 1 qismida maydon egalari har jabhada nasabni ortda qoldirishga muvaffaq bo'ldi. Ajdarlar vaziyatdan chiqib ketish maqsadida qanotlardan diagonal uzatmalarga murojaat etdi, ammo bu nasabning asosiy quroli mayda baslar singari effekt bermadi. Uzoq 30 daqiqalik nasab ilk bor raqibni maydon markaziga qamab, qanot himoyachilarini o'yinga qo'shishga muvaffaq bo'ldi. Sharof Muhiddinov chap qanotda to'pni egallagach, uni jarima maydonchasiga tashlab berdi. Deyarli 30 daqiqa davomida uni personal qo'riqlagan Usmon Aliyev bu safar ulgurmay qoldi. Qarabsizki, nasab qo'ldan chiqib ketayotgan o'yinni bir uchidan mahkam ushlab qolmoqda. Hisob 1-1, Oybek Bozorovdan super zarba. Birinchi daqiqa kelib Nasaf raqibidan klass borasida ustun ekanligini ko'rsatib qo'ydi. Sharof Muhiddinov super goli bilan jamoasini oldinga olib chiqmoqda. Bunyodkor murabbiy tomonidan berilgan vazifani bajarib, o'yinning ilk 30 daqiqaligini qo'lga kiritgan bo'lsa, Nasaf klass evaziga 11 daqiqa ichida maydondagi va tablodagi vaziyatni o'zgartirib yubordi. O'yinga tanlangan rejasi barbod bo'lganiga qaramay, Bunyodkor birinchi tanlangan plandan chekingani yo'q va ilk 45 daqiqalikni himoyaviy o'yin orqali yakunlab qo'ydi. Ellikinchi daqiqada Bunyodkor ajdarlarni kechirdi. Tamiyeva yana bir bor Alqulovni dog'da qoldirib, epizodda g'alaba qozondi. Bu safar Umidjon Ergashev ajoyib seyf bilan muqarrar goldan jamoasini qutqarib qoldi. Viktor Karpenko jamoasi mag'lubiyatga uchrayotgani bois rejani o'zgartirdi. Asosan qanot himoyachilarini qo'riqlashga mas'ul etib belgilangan Narx va Usmon Aliyev vinger sifatida oldinga tashlanishni boshladi. Bu esa qaysidir ma'noda Bunyodkorga maydonda sekin-asta ustunlik taqdim etish kerak edi. Ellik oltinchi daqiqaga kelib, ajdarlarning asosiy fishkasi naf berdi. Saitov deyarli vinger sifatida oldinga tashlanishni boshladi. Uchinchi gol kiritilganda ham aynan uning faolligi yakunda golga zamin yaratdi. Berdiyev qanot himoyachilarini qo'rqmay, qanot yarim himoyachilarga aylantirgani o'yinda burilish yasadi. Nasafning kiritilgan 3-chi golda ham Saitov juda katta hajmdagi ishni bajardi. O'zi joylashgan qanotning juda katta qismini egallabgina qolmay, jamoadoshi Oybek Bozorovni to'p bilan ta'minladi va o'z hisobiga assist yozib qo'ydi. 3-1. Oppush 4-chi daqiqaga kelib Bunyodkor ochiq futbol o'ynashni boshladi. Jamoada bog'lamlar ishga tushdi. Saitov va Muhiddinovni qo'riqlash vazifasidan ozod etilgach, Narx va Usmon Aliyev va uning o'rniga maydonga tushgan futbolchi ham to'liq e'tiborini oldinga qaratdi. Natijada maydon egalari sekin-asta pozitsion hujumlarni uyushtira boshladi. Karpenko o'zgarishlar orqali Bunyodkorni yana kurashga qaytara olgani e'tiborga molik, biroq 69-chi daqiqada Nasaf markazdagi erkinlikdan unumli foydalanib hisobni 1-4 ko'rinishiga keltirdi. Karpenko yigitlarini oldinroq chiqargani bois maydon markazida ajdarlar umuman qarshilikka uchramadi. Qarabsizki, Berdiyev shogirdlari o'zi uchun eng qulay bo'lgan mayda pasar bilan harakat qilishga o'tib oldi. 72-chi daqiqa kelib Ro'ziqulov Berdiyev uchrashuvda taktik o'zgarishni amalga oshirdi. 3-chi himoyachi Umar Eshmodov va markaziy hujumchi Husayn Norchayevlar o'rniga qanot yarim himoyachisi Suhrob Nurullayev va markaziy hujumchi Ismoil Lagichlar o'yinga qo'shildi. Shu tariqa Nasaf 3-ta markaziy himoyachi bilan o'ynashdan voz kechdi. Hisob jamoasi uchun juda qulay bo'lgani bois Berdiyev risk qilgisi kelgani yo'q va o'yin sxemasini 4-3-3 ga o'zgartirdi.
Sxemani o'zgartirib bina qolmay, Nasaf strategiyada ham biroz o'zgarish yasadi. Ikki qavat himoya blokini o'rnatgach, asosiy e'tiborini ajdarlar to'liqligicha qarshi hujumga qarata boshladi. Bahs yakunlanishiga 10 daqiqadan kamroq vaqt qolgan. Bir paytda Nasaf har jabhada raqibidan ustun ekanligi ko'rinib qoldi. O'zg'ul Berdiyev shogirdlar o'yin tempini tushirib, raqibiga hech qanday imkoniyat qoldirgani yo'q. Xulosa o'yinda nima aytishimiz mumkin? Bu uchrashuv avvalida kutilgan natija qayd etildi, ammo ssenariy umuman o'zgacha. Bu bahsni 3 qismga bo'lishimiz mumkin. İlk 30 daqiqada Bunyodkor o'zidan har jabhada kuchli bo'lgan raqibiga qarshi munosib turib berdi. Gol kiritdi O'zbekistonning eng hujumkor jamoasini qisqa fursat bo'lsa-da bo'g'ib qo'ydi. Jismoniy tayyorgarlik va taktik rang-baranglik evaziga Nasaf ilk 45 daqiqalikning o'zidayoq qayta oldi. Agar ajdarlar birinchi bo'limning o'zida vaziyatni o'nglamaganida voqealar rivoji umuman boshqacha ko'rinish olishi mumkin edi. O'yindan kelib chiqsak, Nasaf 3 ochkoga haqli. Bunyodkor esa ilk 30 daqiqadagi o'yini bilan hurmatimizga loyiq ekanligini ko'rsatdi. U yog'iga jamoani kuchi yetmadi. Karpenko shogirdlari bahsga faqat areja bilan tushgani pand berdi chog'i. Balki murabbiy darrov reaksiya bildirib o'yinni o'zgartirmoqchi bo'lgandir, biroq Nasafning kuchli bosimi fonda buni biz sezganimiz yo'q. Yakunda 1-4. Nasaf haqli ravishda Toshkentdan 3 ochko bilan ortga qaytmoqda. Karpenko esa o'zining ilk katta o'yinida iqtidorli mutaxassis ekanligini ko'rsatdi. Qolganini vaqt ko'rsatadi. Voqealar rivojini esa Sports uzda kuzatib boradi.